Yetti yil mobaynida yig'ilgan materiallar asosida olingan O'zbekistondagi qirg'in filmi muallifi daniyalik jurnalist Mike Landersonga ko'ra, dunyo hamjamiyati Andijon voqealarini unutmasliklari uchun tayyorlangan asar ilk bor katta ekranda namoyish etiladi. As far as I know, one of the biggest human rights film festivals in the world. It runs for 10 days in Geneva. Jenevadagi film festivali inson huquqlari haqidagi asarlar namoyish etiladigan dunyodagi eng yirik xalqaro anjumandir. Filmning to'liq versiyasi ilk bor bu kabi katta film festivalda namoyish etilmoqda, dedi Anderson. It's the first time that we show the updated version with everything in 80 daqiqalik filmda 2005-yil 13 may kuni Andijondagi voqealar xronikasi va bu hodisa ortidan O'zbekistonda yuzaga kelgan bugungi inson huquqlarining ahvoli haqida so'z boradi. 3 tilda rus, ingliz va o'zbek tilida suratga olingan film YouTube'ga qo'yilgandan buyon uni 100 mingdan ziyod tomoshabin ko'rdi. Andijon voqeasidan buyon deyarli 8 yil o'tganiga qaramay, shu qonli hodisalarga qiziqish so'nmaganining dalolati bu, deydi Anderson. Jenevada 2003-yildan buyon o'tkazib kelinadigan xalqaro film festivali bu safar bir film, bir mavzu, bir kurash nomi ostida bo'ladi. Ayni tadbir BMT inson huquqlari kengashi yillik sessiyasi bo'ladigan bir kezga to'g'ri kelmoqda. Bu biz uchun O'zbekistonda Andijon qirg'indan keyin deyarli 8 yil o'tib yuzaga kelgan inson huquqlarining ahvoli, O'zbek prezidentining qizi Gulnora Karimovaning jinoyatkorona qilmishlari haqida gapirish uchun qulay bir fursat, deydi Michael Anderson. O'zbekistondagi qirg'in filmi 1 mart kuni soat kechqurungi 9:00 da Jenevaning Grutli san'at saroyida namoyish etiladi. Film namoyishidan so'ng daniyalik jurnalist Michael Anderson, Britaniyaning O'zbekistondagi sobiq elchisi Craig Murray hamda Fransiyada boshpana topgan o'zbekistonlik inson huquqlari faoli sobiq siyosiy mahbus Mo'tabar Tojiboyeva ishtirokida munozara ham bo'lib o'tadi.